Nima bu, nima sansan degan joyi yo'q akalar. Man sizlarga buyog'iga endi xudo xohlasa сиденья larni bor, kilolab sotadigan davr keldi akalar, kilolab sotadigan davr keldi. Eng asosiysi, hammasi komfort, yumshoq, yangi yangi masla masla сиденья lar akalar. Mana buni qaranglar, har xilidan bor. Endi buyog'iga Gentra desam, Cobalt, Nexia, Spark, Matiz, Damas va hokazo, hamma mashina endi kelaveradi. Xallarimizni ko'ryapsizlar, pochkalab yangi yangilari. Qaranglar, bu davomi tugamayapti-yu. Mana bu склад larimiz hammasi to'la. Endi bu yog'iga faqat kelish kerak akalar, faqat tanlab olish kerak. Bu yog'iga endi bo'ldi, komfort сиденье qo'yishni davri keldi akalar. Kelasizlar, mana bunaqa xohlagan ranglardan xohlagan подбор qilib qo'yib beramiz. Shu videoni iloji bo'lsa o'sha сиденья ni, сиденья si yomon bo'lib ketgan tanishlarga срочно jo'natinglar. Mana buni qaranglar, ko'pligini qaranglar. Hali naryoqda hali tushayotgan ikkita furamiz turibdi tushmagan. Bu yoqda склад larimiz ham to'la. Aytyapman, bo'ldi, bu yog'iga endi kilolab sotadigan davr keldi. Kelasizlar, tanlab, чётко чётко narxlarda beramiz. Xitoydan arzon, bemalol ayta olaman, chunki katta количество olganimiz uchun ham Xitoydan arzon. Kelasizlar, tanlab, chiroyli narxlarda beramiz. Bu videoni сиденье qo'ydiraman degan hamma tanishlarga tez tez jo'natinglar akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.